Islom taraqqiyot banki guruhining 46-yillik yig'ilishi doirasida xalqaro islom savdo moliya korporatsiyasi tomonidan mustaqil davlatlar hamdo'stligida savdoni moliyalashtirish va rivojlantirish istiqbollari mavzusidagi tadbir ham bo'lib o'tdi. Unda islom savdo moliyalashtirilishi sohasida mustaqil davlatlar hamdo'stligida korporatsiyaning muvaffaqiyatli hamkor loyihalari haqida, moliya sektori va savdoni rivojlantirish sohasida so'z bordi. Islom taraqqiyot bankining prezidenti Muhammad Al-Jasir, islom savdo moliya korporatsiyasi direktori Xanis Salim Sombollar so'zga chiqib, mustaqil davlatlar hamdo'stligi mintaqasidagi a'zo mamlakatlarga ko'rsatiladigan yordamlar xususida fikr bildirdi. Tadbir davomida bir qator O'zbekiston banklari, xususan Trust Bank bilan 15 million AQSh dollari miqdorida mablag' ajratishi bo'yicha Islom savdo moliya korporatsiyasi shartnomalari, shuningdek memorandum imzolandi. Memorandumda asosiy eksport tarmoqlarini kengaytirish maqsadida eksportni rivojlantirish agentligiga texnik yordam ko'rsatishni ko'paytirish ko'zda tutilgan. Bugun juda olamshumul voqea bo'ldi, chunki O'zbekistonda birinchi marta Islom taraqqiyot bankini xalqaro yig'ilishi o'tkazilmoqda. Bu birinchi marta O'zbekistonda va bugun biz uchun ham juda muhim kun bo'ldi. Trust Bank bilan Islom moliyalashtirish taraqqiyot banki tarafi bilan 15 million dollarga mablag'ga so'zlashma qilindi. Bu asosan islomiy yo'l bilan moliyalashtirish bo'ladi. Bu asosan O'zbekistonda hozirgi kunda muhim bo'lgan farmatsevtika sohasi, shu bilan birga oziq-ovqat sohalarini moliyalashtirish uchun ishlatiladi. Hozir bugungi uchrashuvda ko'p muhokama qilindi. Bu islomiy ijara, sug'urta, hattoki mavjud tashkilotlarni ustav fondida ishtirok qilish temalari muhokama qilindi. Ma'lumot o'rnida shuni aytish kerakki, Islom savdo moliya korporatsiyasi 2018-yil O'zbekistonda o'z faoliyatini boshlagandan buyon 13 operatsiya doirasida 211 million AQSh dollari miqdordagi moliyalashtirishni qo'llab-quvvatlagan.